Hatto eng ishonchli qamoqxonalarda ham qochilishlar mavjud. Ozodlikka chiqish yo'lida mahbuslar turli xil yo'l bilan qochishga harakat qilishadi. Aynan. Bugungi mavzuimiz qamoqxonalardan turli xil yo'l bilan qochgan odamlar haqida bo'ladi. Demak, assalomu alaykum do'stlar. Allo kayfiyat kanaliga xush kelibsiz. Ushbu videoni oxirigacha ko'rib, o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Marhamat, videoni tomosha qiling. Jon Dillinger, taniqli va g'alati darajada bank qaroqchisi, oddiy odamlar orasida juda mashhur bo'lgan. Buyuk depressiya davrida u va uning to'dasidagi 1 million dollarni tortib olishga muvaffaq bo'lishgan. 1934-yilda Dillinger politsiyani o'ldirgani uchun qamoqxonaga tushadi. Biroq u uzoq vaqt u yerda qolmadi. Ushbu gangster yog'ochdan yasalgan taxtadan birozini kesib olib, qurol yasagan va uni oyoq kiyim kremi bilan bo'yab chiqqan. Keyin ushbu tayyorlagan qurolini axraniklarning birini boshiga qo'yib asir olib, u qamoqxona devorlarini tark etdi. Bir necha oy o'tgach, u sevgilisi bilan Manhattan melodramasining premyerasi uchun kinoteatrga bordi. Kinoteatrdan chiqishda ularni FBR kutib turgan edi. Ular ushbu gangsterning orqasidan 3 o'q uzgan va u kasalxonaga borguncha vafot etgan. Joel David Kaplan. 1962-yilda amerikalik biznesmen David Kaplan Meksikada biznes sherigini o'ldirganlikda ayblangan. So'nggi paytgacha Kaplan o'zining aybsizligini himoya qildi. Ammo Meksikaning sudi uni 28 yilga ozodlikdan mahrum qildi. Tadbirkorning mohir opasi qochish rejasini 10 sekund ichida o'ylab topdi. Bell 407 vertolyotini politsiya rangiga o'xshab bo'yab, Santa Marta qamoqxona hovlisiga tushdi. Rolda esa Vietnam urushining sobiq ishtirokchisi edi. Natijada Kaplan venesuellik sheriklari bilan birga samolyotga o'tirib qochib ketishga muvaffaq bo'ldi. Pora olgan yoki qo'rqgan qo'riqchilar o't ochishga jur'at eta olishmagan. Ushbu qochish butun dunyoga ma'lum bo'ldi. Frank Morris va Clerson Akaukalar. 1962-yil 11-iyunga o'tar kechasi 3 mahbus Alcatraz qamoqxonasidan tarixdagi yagona muvaffaqiyatli qochishni amalga oshirishdi. Frank Morris va Clerson Akaukalar 10 yildan ko'proq vaqt davomida bankni g'orat qilganlari uchun o'tirishgan. Bir necha oylar davomida ular temir qoshiq bilan beton devorni teshib, texnik koridoriga yo'l ochishgan. Ichkariga kirishgandan so'ng, ular tomga chiqishgan va kanalizatsiya turbasi orqali hovliga tushishgan. Keyin esa panjara ustidan o'tishgan. Axraniklarning hushyorligini yo'qotish uchun ular papier machiyadan yasalgan boshlarini yostiq ostiga qo'yishgan. Alcatrazdan hali hech kim tirik qochmagan. Shuning uchun hokimiyat Frank va Clerson akaukalarni cho'kib ketganligini e'lon qildi. Bugungi mavzuimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha.